Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ming bir taqolu va'dalar qilib, qizchani Gulining qo'lidan olib ketishdi. Biz bir soatda bolani qaytarib olib kelamiz. Rasmga tushursak bo'ldi. Men ham ukam Akbarning bolasini yonimga oldim deb, Toza Gulning dugonasi Gulnora paxta urdi. Tili boylangandek, Guli o'z qo'li bilan bolani chiqarib berdi. Oradan bir soat o'tdi. Guli Gulnoraga telefon qildi. Mana boryapmiz. 15 minutda uyingizda bo'lamiz. Ammo oradan bir soat o'tsa ham boladan darak yo'q edi. Guli yana telefon qildi. Ikki ayolning telefoni ham o'chirilgandi. Endi Guli rostakamga xavotir ola boshladi. Gapining birida Toza Gul, Zulya menga bolasini sotgan. Shuning uchun kelmayapti degandi. Gulining nega Zulxumor kelmayapti? Ishim bor edi degan savoliga. Shulardan xulosa qilganda, Toza Gul bolani o'g'irlagandi. O'zi Qozog'istonga qizining to'yiga borayotgandi. Biri to'la bonuni ham olib ketib pullamoqchi edi. Ertasi zo'rg'a Gulnora bilan gaplashdi xolos. Toza Gul iflos qizchani Qozoqqa olib ketdi. Sanamning qizchasining metrikasi bilan deb aytdi. O'zining bu gaplardan xabari yo'qligini, Toza Guldan bunaqa ish kelmaydi deb o'ylaganini va boshqa gaplarni aytib kechirim so'radi. Guli va uning oilasi uchun go'yo birov o'lganday hamma xafa edi. Qizlari yig'lar, Guli ham o'zini ushlay olmay ularga qo'shilar. Sobir aka jahlidan qo'llarini musht qilar, xayolan kimnidir bo'ralatib so'kardi. Ovqat pishirishmas, pishirganda ham qozonda qolib ketardi. Hamma bonuga o'rganib qolgan ekan, o'g'irlab ketishgani alam qilayotgandi. Men uning gaplariga nega ishondim? U odam qiyofasidagi shaytonning gaplariga nega ishonib bolani qo'liga tutqazdim? Gulining pushaymoni cheksiz edi. Toza Gul va uning dugonasi Dilfuza Rossiya chegarasidan o'tayotgan paytda go'dak to'polon qilmasligi uchun unga uyqu dori ichirishadi. Bola karaxt bo'lib, 2 kunlab uyqusirab yotadi. Rossiya chegarasidan sog'-omon o'tib, endi Qozog'iston chegarasidan o'tish vaqtida ular to'g'ri yo'ldan emas, chekkaga ketib, suvi qurib, o'zgina qolgan ariqdan o'tishga kelishdilar. Chunki ularda taqiqlangan buyum, mahsulotlar ham bor edi. Ikki ayol qo'llarida yuk bilan, bola bilan bir amallab ariqdan kechayotgan payti bola yig'laydi. Uyqusichala bo'lgan qizaloq yig'lagach, Toza Gul uni jim bo'l deb og'ziga urgan. Burni qonagan qizcha dahshatdan battar dodlagan. Bolaning ovozini eshitgan chegarachilar chegaradan yashirin o'tmoqchi bo'lgan ayollarni ushlab olishgan. Qizaloqning og'zi burni qop-qora qon bo'lgani uchun kasalxonaga jo'natishadi va ayollarni 10 kun qamab qo'yishadi. Toza Gul qizaloqning hujjati sifatida Sanam Choriyeva ismli dugonasining qizchasi Sumaya Aliyeva nomidagi tug'ilish haqidagi shahodatnomani ko'rsatadi. Bolaning onasi kim degan savolga ikki ayol ham inday olmaydilar. Shundan keyin qizchani Qozog'istonning Oqtepa tumanida joylashgan Umid kichkintoylar uyiga topshirishadi. Tergovchilar orasidan Nurlan Askerovich degan biri bilan gaplashgan Toza Gul faqat jarima bilan qutulish yo'lini topishadi. Ayollarni katta jarima bilan qo'yib yuborishadi. Ularga yurt tashqarisiga chiqmaslik topshirilgandi. Ammo Toza Gul ham, dugonasi ham avtobus haydovchilariga ko'proq pul berib, yashirin holda Rossiyaga kelib olishadi. Toza Gulning qizi Guloyimning to'yi bo'lish arafasida edi. Ammo Buxoroning G'ijduvon tumanidan bo'lgan yigit o'zining bo'lajak jufti halolini Moskvalik do'stlari yordamida surishtirishga muvaffaq bo'ldi. Qizning ham onasi kabi hech qanday pastkashlikdan qaytmasligini, tungi klubda striptiz o'ynaganlarini eshitgan to'y qilish haqidagi fikridan batamom voz kechdi. To'y qoldirildi. Endi xabarni Gulidan olaylik. Kechasi bilan butun oila bonini o'ylab xafa. Hech kimning tomog'idan ovqat o'tmas, hech kim bir jo'yali maslahat bera olmasdi. Uzoq ikkilanishdan keyin Guli turmush o'rtog'i bilan maslahatlashib, o'g'rilarni hukumatga topshirishga ahd qildi. Militsiya bo'limiga, Qozog'iston elchixonasiga borib ma'lumot topshirdi. Qozog'iston elchixonasida Guliga, Toza Gul Umarova va sherigi yo'lda ushlanganini, qizcha bolalar uyiga topshirilganini aytishdi.
qizaloqni bolalar uydan chiqarish kerak edi. Guli endi yana Zulxumorni izlab ikshaga bordi. Zulxumor yana o'sha o'zining qadrdon yer zaminida yashayotgandi. Avvaliga o'zini ovsarlikka solib, Gulini tanimagandek ko'rsatdi. Oxiri gapning lundasini aytib qo'ydi. Zulxumor, qizingni bolalar uydan chiqaraylik. Iltimos menga yordam ber. Men tupurgan tupugimni qayta og'zimga olmayman. Ketsa ketibdi bitta qiz. Senga kerak bo'lmasa menga olib ber. Achinmaysanmi? Yetimxonada katta bo'lsinmi? Zulxumorga yolvorib, ertasiga birgalashib borib, to'g'ri xonadan spravka olib, spravka asosida Shirina Bonu Narzullayeva nomiga tug'ilish shahodatnomasini yozdirib olishdi. Yuristning maslahatiga borishganida onasi yoki otasini DNK tekshiruvini o'tkazsa, bolani faqat o'shalar olishi mumkin degan gapni eshitib, Zulxumorga yolvorib, qizchasini bolalar uydan chiqarishga yordam berishini so'radi. Tug'ilish haqidagi guvohnomani olib, ertasiga advokatga ariza ko'tarib borishdi. Sud bo'lishi kerak edi va Zulxumor qizchasini yetimxonadan olishi kerak edi. Bu orada Zulxumor, katta qizimning kontraktiga pul kerak. Menga 50 ming rubl berib turing. Maoshimni bersa qarzimni uzaman, deya iltimos qildi. Gulining hamma xarajatlarini ko'tarib yurganiga, undan yana qarz undirish mumkin deb o'yladi shekilli. Ammo Guli Zulxumorning Tojikistonda sobiq erini qarzga tushirib kelganini, Moskvada ham musofirlardan qarz olib, bermasdan qochib yurganini yaxshi bilardi. Shu sababli unga qarz berishdan bosh tortdi. Shu voqea sabab bo'lib, Zulxumor yana toza Gulga yaqinlashdi. Qaytib Guli uni ko'rmadi. Telefon raqamini o'zgartirib, adresini ham o'zgartiribdi. Bu voqeadan Guli ruhsizlikka tushib qoldi. Kunlarning birida eri Sharofning Moskvada ekanini aytishdi. Ayni Ramazon payti edi. Guli Sharofni uyiga chaqirib, og'iz ocharni uyida o'tkazdi. Sharofga yolvorib, o'z qizingni yetimxonada qoldirma. Borib DNK tekshiruvlarini o'tkazishga bor. Qizchani chiqaraylik, deya iltimos qildi. Sharof uning taklifiga rozi bo'ldi. Guli bu yerda ham hamma xarajatlarni o'zi ko'tardi. O'z qarindoshlaridan birini Sharofga hamroh qilib, ikki kishiga chipta olib, katta sumkaga bonu uchun kiyimchalar, turli tuman shirinliklar, shokoladlar solib, qo'llariga xarajatlari uchun pul berib Oqtepaga jo'natdi. Guli Sharof bilan o'z qarindoshi Asliddinga, Qozog'istonga borsangizlar, bonuni videoga olib menga yuboringlar. Ko'nglim joyiga tushsin. Sog'-salomatligini ko'rsam ham harna deb iltimos qilgandi. Yigitlar Oqtepaga yetib kelishgach, eng avvalo bolalar uyiga borishdi. Bolalar uyining direktori huzuriga kirib maqsadlarini aytishdi. Bolalar uyining direktori ularga qonun qoidalarini tushuntirib, DNK natijasini keltirmagunlaringizcha sizlarga qizchani ko'rsata olmayman, deb uzrini aytdi. Yigitlar mehmonxonaga borib joylashdilar. Ertasi tongdan DNK qildirish harakatiga tushdilar. Bir kun shu yugur-yugur bilan o'tdi. Tekshiruv analizlarini qabul qilgan ayol ularga javoblar 15 kundan keyin aniq bo'lishini ta'kidladi. Bu gapdan keyin yigitlar Guli bilan maslahatlashib ortlariga qaytishdi. Yigitlarning qaytishiga Guli manti, kabob pishirtirib, alohida tayyorgarlik ko'rdi. Ular axir Gulining topshirig'ini bajarib kelishyapti-ku. Shu sababli yigitlar yaxshi mehmon qilindi. Tashakkurlar aytildi. Javobning 15 kundan keyin bo'lishini eshitib, Guli va qizlari xafa bo'lib qolishdi. Chunki qizchani olish mumkinligi haqidagi xabardan keyin 15 kunni kutish katta azob edi. Guli yigitlarning bo'yniga qizchani borib, olib kelish majburiyatini ham qo'ygach, ularni iliqqina kuzatib qo'ydi. 15 kun tahlika va sarosimada o'tdi. Chunki qizaloq yana boshqa birovdan bo'lib chiqsa, shuncha harakat zoya ketardi. 16-chi kuni tergovchi Igor Tekashev telefon qilib, DNK tekshiruvi natijalari chiqqanini, 99.99% Sharof biologik otasi ekanini aytib tabrikladi. Endi bolani olishimiz mumkinmi? Sharofni yuboraymi? Degan savolga tergovchi, men hozir otpuska, ta'tilga chiqdim.
ishga qaytsam xabarlashaman. Ungacha sizlar Sharofning qizchaning otasi ekanligi haqidagi hujjatni taxlab qo'yinglar deb o'rgatdi. Bu hujjatni tayyorlash uchun ham Zulxumorning asosiy pasporti kerak bo'lardi. Shu sababli Guli yana Zulxumorni izladi. Adnodan, Telegramdagi tanishlaridan, qo'shnilaridan, barchadan Zulxumorni izlashni, topishga yordam berishlarini iltimos qildi.